Men seni shunday baland sevamanki, qanotlar ham bu cho'qqiga yeta olmaydi. Osmonlar ham teng kela olmaydi. Ishonmasang ko'zlarimga boq. So'z bilan buni ta'riflab bo'lmaydi. Yuragimni senga berdim. O'zimdan da ko'proq ishonam. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Taqdir uchratmadi bekor. Demakki bunda bir gap bor. Kirib kelding hayotimga. Qalbimda abadiy bahor. Ko'zlaringda bordir vafo. Sevgimga aylama jafo. Tog'dan baland tuyg'ularim. Faqat senga ko'rdim ravon.